Assalamu alaikum, ben Sanjar Sabırcanov. Kursumuzda devam edemiz. Hop, bu kursumuzda, bu videomuzda sizlerle kendi kılıp uz botumuzda Telegram tizimide avtorizasiyadan o'tkazishni ko'rib chiqamiz. Hop, her bir botni ishlab chiqayotganda biz u yerde, yani Telegram'da qanaqa bot bilan ishlash uchun qanaqa funksiyalari, qanaqa metodlari, qanaqa qo'shimcha jihatlari borligini bilishimiz kerak bo'ladi. Ve mana shu paytda bizga API documentation kerak bo'ladi. Ya'ni API dokumentatsiya. API o'zi nima? API bu ikkita dastur o'rtasidagi vositachi. Ya'ni ma'lum bir asosiy dasturdan ma'lumotlarni boshqa bir dasturga uzatib beradi yoki aksincha bo'lishi mumkin. Xo'p, bizda bu Telegram bot API'si. Ya'ni biz mana bu Telegram'dan ma'lumotlarni qabul qilamiz va unga ma'lumotlarni jo'natamiz va bu ushbu operatsiya API orqali amalga oshiriladi. Xo'p. Botimizni avtorizatsiyadan o'tkazamiz. Demak, mana bu dokumentatsiyani o'qib ko'ramiz. Dokumentatsiyada nima deydi? Authorizing your bot. Each bot is given a unique authentication token when it's created deydi. Xo'p. Har bir botga yaratilgandan so'ng unga avtentifikatsiya tokeni beriladi deyapti. Token bunaqa ko'rinishda bo'lishi mumkin deyapti. Xo'p, biz botimizni yaratish ko'ramiz. Demak, botimizni yaratish uchun biz bot fuzzer degan botga kiramiz va u yerda new bot degan buyruqni jo'natamiz. Xo'p, alright, a new bot. How we going to call it deyapti. Qanaqa nomlasak bo'ladi? Xo'p, buni nomlash uchun biz qanaqadir o'zimiz yoqtirgan nomni berishimiz mumkin. Aytaylik tutorials uz Python course deb yozishimiz mumkin. Xo'p. Endi biz botimizga username berishimiz kerak. Har bir, demak, bot username bo'ladi va shu bilan birga foydalanuvchilarning ham username bo'ladi. Username'ni har xilcha berishimiz mumkin, lekin kimdir band qilmagan username'ni berishimiz shart. Aytaylik tutorials Python course. Demak, username faqat bunaqa tag chiziqlardan yoki harflar va sonlardan iborat bo'lishi shart ekan. Bo'ldi. Ha, username bot bilan tugash kerak ekan. Buni ham e'tiborga olasizlar. Buni va qaytadan jo'natamiz. Mana bizga botimiz yaratildi. Mana bu tokenimiz. Demek dokumentatsiyada hamma narsa doğru yozilgan ekan ve dokumentatsiya bo'yicha qildik ve bizga ushbu natija keldi. Endi aytibdi. Biz dokumentatsiyada tokenni token bilan belgilab ketamiz deyapti. Bunaqa qora harfda belgilab ketamiz deyapti. Xo'p. Endi biz so'rov jo'natish uchun yo'q. Hozircha bugungi videom shulardan iborat ekan. Endi keyingi videomizda xudo xolasa adashmasam, hozir ko'ramiz. So'rov yuborish bilan shug'ullanamiz ekan. Bugungi video darsimiz shulardan iborat edi. Xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.